Dunyoda qanday baxtli ayollar bor a? Oysha onamiz farzand ko'rmadilar. Maryam onamiz hayotlari mobaynida turmush qurmadilar. Osiyo onamiz Firavndek zolim va qattol er bilan sinaldilar. Hadicha onamiz dardga darmon yorlarini, ya'ni payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sollallohu alayhi va sallamni 40 yoshdan o'tib topdilar. Fotima onamiz moddiy jihatdan juda kamtar, ba'zan yo'qsil hayot kechirdilar. Ularni hech birlari muammosiz yashamadilar. Hech birlarini tanlagan yo'llari oson bo'lmagan. Na ular o'zlarini kamsitilgan deb bildilar, na boshqalar ularni bechora hol deb achindi. Aksincha, ular to qiyomatga qadar butun mo'minalar havas.